Mana ikkinchi xotinga ham ruxsat tegdi. Shu men ham ikkinchisiga uylanmasam ekan, ha? 2022 yil. 2-oy, 2-chislo. Voy, yana 2-xotin. Soat 2-da to'y qilsang. Yo'q. Buni bir kuyov bilan maslahat qilib ko'rishim kerak. Shu bir maslahat ish bor edi. Shu uylanmasam ekan ikkinchisiga deyapman. Qaynona! Qaynona! Hazratchi, bu qaynona! Yo, tavba, yo, tavba, yo, tavba.